Assalomu alaykum. Qishloq xo'jaligi vazirligi axborot xizmati yurtdoshlarimizning pandemiya sharoitida respublika aholisini oziq-ovqat mahsulotlari bilan barqaror ta'minlash yuzasidan bergan savollariga javob qaytaramiz. Demak, birinchi savol: Qishloq xo'jaligi vazirligi oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda qanday ishlarni amalga oshirmoqda? Joriy yilda respublika aholisini arzon va sifatli meva sabzavot mahsulotlariga bo'lgan talabini barqaror ta'minlash va eksport salohiyatini oshirish maqsadida har bir hududning ichki imkoniyatlaridan kelib chiqib, respublikada barcha toifa xo'jaliklarida 22,7 million tonna meva sabzavot 2020 yil hosili uchun respublika bo'yicha jami 1,259,000 gektar, shundan 1,078,000 gektar sug'oriladigan va 181,000 gektar lalmi maydonda boshoqli don ekinlari yetishtirilib, jami 6,408,000 tonnadan ortiq don, 2,5 million tonnadan ortiq go'sht mahsuloti, 11,2 million tonna sut mahsulotlari yetishtiriladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining qishloq xo'jaligida yer va suv resurslaridan samarali foydalanish, meva sabzavotchilik tarmog'ini yanada rivojlantirish, ilg'or texnologiyalarni joriy etish, oziq-ovqat sanoatini hamda zamonaviy agrosanoat klasterlari va kooperatsiyalarini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror loyihasi tayyorlandi. Qaror loyihasi bilan 2021-2025 yillarda sohani rivojlantirish konsepsiyasi ishlab chiqiladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019 yil 23 oktyabrdagi PF 58-53 sonli farmoni bilan O'zbekiston Respublikasi qishloq xo'jaligini rivojlantirishning 2020-2030 yillarga mo'ljallangan strategiyasi qabul qilingan, bundan xabaringiz bor. Bu strategiyani amalga oshirishning ustuvor yo'nalishlaridan biri sifatida oziq-ovqat mahsulotlari xavfsizligini ta'minlash va iste'mol ratsionini yaxshilash, talab etiladigan miqdordagi oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirishni nazarda tutuvchi oziq-ovqat xavfsizligi davlat siyosatini ishlab chiqish va joriy etish belgilangan. Keyingi savol: pandemiya sharoitida asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlari, ya'ni kartoshka, piyoz, sabzi va guruch mahsulotlari zaxirasini yaratishda qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Muhtaram yurtboshimizning joriy yil 16 oktyabrda oziq-ovqat mahsulotlari zaxirasini yaratish bo'yicha bergan topshiriqlariga muvofiq, respublika aholisini asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlari bilan kafolatli ta'minlash, ichki va tashqi bozorlarga yil davomida sifatli va arzon mahsulot yetkazib berish maqsadida qish-bahor mavsumi uchun jami 795,000 tonna, shu jumladan 768,000 tonna hududiy tayyorlovchi korxonalar va tashkilotlar 26,9 million tonna, ijtimoiy soha obyektlari qishloq xo'jaligi mahsulotlarini, shundan 400,000 tonna kartoshka, 130,000 tonna sabzi, 180,000 tonna piyoz va 85,000 tonna guruch jamg'arish rejalashtirilgan. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish lozimki, kam ta'minlangan aholini qish-bahor mavsumida bepul oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash uchun hududiy tayyorlovchi korxonalar va tashkilotlar tomonidan 63,9 million tonna qishloq xo'jaligi mahsulotlari zaxiraga olinadi. Bu esa 2019 yilga nisbatan 388,000 tonna qo'shimcha zaxirachi tashkilotlar, 1,4 million tonna ijtimoiy tashkilotlar, shundan 219,000 tonna kartoshka, 44,000 tonna sabzi, 96,000 tonna piyoz va 28,5 million tonna guruch mahsulotlari zaxiraga yo'naltirish imkonini beradi. Bugungi kunga qadar, demak, bu 26 oktyabr holatiga ko'ra jami 145,3 million tonna, ya'ni bu 18,3% hududiy korxonalar tomonidan, 141,1 million tonna ijtimoiy soha obyektlari tomonidan, 3,9 million tonna zaxiraga jamg'arildi. Qishloq xo'jaligidagi mahsulotlar, shundan 55,000 tonna kartoshka, 56,4 million tonna piyoz, 14,6 million tonna sabzi, 19,3 million tonna guruch jamg'arildi. Ushbu zaxira rejasi noyabr oxirigacha bajarilishi rejalashtirilgan.
Ma'lumot uchun bugungi kunda hududlarda 1102 ming tonna quvvatga ega 3282 ta shunda 760 6 ming tonnalik 1733 ta muzlatkichli va 326 ming tonnalik 1555 ta oddiy omborxona mavjud. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining Respublika Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 15-oktyabrdagi 648 sonli qaroriga muvofiq zaxira bazasini yaratishda davlat tomonidan zaxira tashkilotlariga demak quyidagi qulayliklar yaratilmoqda. Birinchidan, tijorat banklari kredit mablag'larini aylanma mablag'larni shakllantirish uchun ajratilishi, ikkinchidan tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash davlat jamg'armasi berilgan kreditning Markaziy bankning asosiy stavkasidan, ya'ni 15% oshgan qismini kompensatsiya qilishi, veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasi va paranda sanoat uyushmasi go'sht va tuxum mahsulotlari bilan aholini uzluksiz ravishda arzon narxlarda ta'minlashi, o'z yog' moy sanoat uyushmasi, o'zdon mahsulot aksiyadorlik kompaniyasi aholi ehtiyojiga mos ravishda narxlarni oldi choralarini ko'rishi belgilangan. Uchinchi savol, demak, oziq-ovqat sanoatini rivojlantirish masalasiga Qishloq xo'jaligi vazirligi qanday yondashmoqda va yangi investitsiya loyihalari amalga oshirilyaptimi? Demak, ushbu savolga javob beradigan bo'lsak, Qishloq xo'jaligi vazirligi tuzilmasida oziq-ovqat sanoatini rivojlantirish bosh boshqarmasi tashkil etildi. Ushbu boshqarmaning asosiy vazifalari sifatida quyidagilar belgilandi. Meva, sabzavot, go'sht va sut boshqarma Qishloq xo'jaligi oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtiruvchi korxonalar bilan ushbu mahsulotlarni qayta ishlovchi, tayyorlovchi va realizatsiya qiluvchi korxonalar o'rtasida o'zaro manfaatli munosabatlar uchun sharoitlar yaratish, mahalliy oziq-ovqat mahsulotlarining raqobat bardoshliligini oshirish va ularni diversifikatsiya qilish hududlarning mavjud tabiiy va iqtisodiy resurslaridan unumli foydalanish asosida oziq-ovqat sanoatini rivojlantirishning strategiya va modellarini ishlab chiqish. Meva, sabzavot, go'sht, sut va boshqa qishloq xo'jaligi oziq-ovqat mahsulotlarini qayta ishlovchi tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlashning moliyaviy va nomoliyaviy choralarini, yangi vositalar va axborot tizimlarini yaratish, yuqori samara beruvchi yo'nalishlarda loyihalarni amalga oshirish, oziq-ovqat sanoatini rivojlanishida xususiy va to'g'ridan to'g'ri chet el investitsiyalar oqimining ta'sirini tahlil etish, prognozlash va bu borada tegishli takliflarni ishlab chiqish, zamonaviy savdo va logistika markazlarini tashkil etish, mahalliy oziq-ovqat mahsulotlarini jahon bozorlarida ilgari surish, ularning raqobat bardoshliligini oshirish, eksport salohiyatini kengaytirish hamda import hajmini kamaytirish choralarini ko'rish masalalari bilan ushbu Qishloq xo'jaligi vazirligi boshqarmasida tashkil etilgan bosh boshqarma shug'ullanadi. Bugungi kunda oziq-ovqat sanoati sohasida 12 mingdan ortiq turli mulkchilik shaklidagi korxonalar, shu jumladan 109 ta kirik korxonalar faoliyat ko'rsatmoqda. Jumladan 3350 bitta meva sabzavotni qayta ishlash va saqlash, 856 ta go'sht va 1395 ta sutni qayta ishlash, 1281 ta qandolat mahsulotlari ishlab chiqarish, 375 ta yog' moy korxonalari va 4700 tadan ortiq boshqa oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarish korxonalari faoliyat ko'rsatmoqda. O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasi ma'lumotiga ko'ra, demak, joriy yil 9 oyligida oziq-ovqat sanoat korxonalari tomonidan 26.2 trillion so'mlik mahsulot ishlab chiqarilgan. İşte ichki iste'mol bozorini sifatli va arzon oziq-ovqat mahsuloti bilan ta'minlash maqsadida 2020 yilda qiymati 3 trillion 257 milliard so'mlik 453 ta investitsion oziq-ovqat loyihalarining ishga tushirilishi rejalashtirilgan va amalda qiymati 706 milliard so'mlik 36 ta oziq-ovqat sanoati korxonalari ishga tushirilgan. Keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, demak, qishloq xo'jaligini rivojlantirish sohasida qo'shilgan qiymat zanjirini yaratish bo'yicha loyihalarga yirik xorijiy investitsiyalar jalb etilgan.
Albatta, O'zbekiston hukumati va Jahon banki o'rtasida mamlakat qishloq xo'jaligini modernizatsiya qilish loyihasini amalga oshirish uchun umumiy qiymati 500 million dollar miqdorida qarz bitimi imzolanib, 11 avgust kuni davlatimiz rahbari Xalqaro tiklanish va taraqqiyot banki hamda Xalqaro taraqqiyot uyushmasi ishtirokida O'zbekiston Respublikasi qishloq xo'jaligini modernizatsiya qilish loyihasini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PQ4803 sonli qarori imzolandi. Mazkur loyiha doirasida ajratilgan mablag'lar qishloq xo'jaligini yangilashga yo'naltirilayotgan eng katta investitsiya hisoblanib, ular quyidagi ustuvor yo'nalishlarga sarflanadi. Qishloq xo'jaligida ilmiy tadqiqot, ta'lim va maslahat xizmatlarining ishlab chiqarish va integratsiyalash samarali tizimini yaratish, qishloq xo'jaligini raqamlashtirish, statistik ma'lumotlarni to'plash, tahlil qilish va tarqatish, ishonchli va shaffof usullarni joriy etish, oziq-ovqat mahsulotlari xavfsizligini ta'minlash va qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishda daladan iste'molchigacha tamoyili asosida sifat nazoratini kuchaytirish, agrologistika, yo'l va boshqa infratuzilmalarni yaratish, eksportni rag'batlantirish, xalqaro bozorlarda raqobatbardosh, eksportbop, yuqori qo'shilgan qiymatli qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ishlab chiqarish bo'yicha qulay agrobiznes muhitini yaratishdan iborat. Keyingi savol, demak, pandemiya sharoitida aholining oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan talabi to'liq qondirilishida tegishli mutasaddi vazirlik va idoralar qanday ish olib borishmoqda? Xalqaro indekslarda O'zbekistonning joylashgan o'rni qanday? Bugungi pandemiya sharoitida qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash va uning zaxirasini yaratish borasida Qishloq xo'jaligi vazirligi, O'zyoqmoy sanoat uyushmasi, O'zdon mahsulot aksiyadorlik kompaniyasi, veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasi, baliq sanoat uyushmasi, parranda sanoat uyushmasi va boshqa tegishli mutasaddi tashkilotlar bilan kelgusida aholining oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan talab to'liq qondirilishida keng ko'lamli va tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Shu bilan birga Qishloq xo'jaligi vazirligi tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidentining qishloq xo'jaligida yer va suv resurslaridan samarali foydalanish, meva sabzavotchilik tarmog'ini yanada rivojlantirish, ilg'or texnologiyalarni joriy etish, oziq-ovqat sanoati texnologiyalarini joriy etish, oziq-ovqat sanoati hamda zamonaviy agrologistik agrosanoat klasterlari va kooperatsiyalarni rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror loyihasi tayyorlandi. Loyiha bilan 2021-2025 yillarda sohani rivojlantirish konsepsiyasi ishlab chiqiladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019 yil 23 oktyabrdagi PF58853 sonli farmoni bilan O'zbekiston Respublikasi qishloq xo'jaligini rivojlantirishning 20-30 yillarga mo'ljallangan bu boradagi strategiyasi qabul qilingan. Qishloq xo'jaligi vazirligida qishloq xo'jaligi mahsulotlarining zaxirasini yaratish masalasida alohida shtab tashkil etilgan bo'lib, ushbu masalada demak quyidagi raqamga murojaat etishingiz so'raladi. 71 kodi bilan 260 47 94 vazirlikning telefon raqami, shuningdek info.agro.uz elektron manziliga murojaat etishingiz so'raladi. Yuborilgan savol va takliflarga vazirlik xodimlari va tegishli mutasaddi tashkilotlarning javobi qisqa muddatlarga sizga taqdim etiladi. E'tiboringiz uchun tashakkur.